بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين زيف إيمان كورنشي صالح منجد حفظه الله kitoblarni o'qiyotgan edik oldingi darslarimizda zaif iymonni ko'rinishlaridan ikkitasini o'rgandik birinchisi masiyatlarga tushishlik va harom amallarni qilishlik ikkinchisi qalbni qatib ketishligini odam his qilishligi qalbni qattiqligini his qilishligi va bugungi o'rganmoqchi bo'lganimiz adamu itqonil ibodat zaif iymonni ya'na ko'rinishlaridan iymonni zaifligini alomatlaridan adamu itqonil ibodat ibodatlarni e'tibor berib yaxshi bajarmaslik ibodatlarga bee'tibor bo'lishliktlar ibodatlarni puxta qilmaslik

hayoli yutibdi yani va hokazo ya'ni namoz o'qiyotgan paytda zehni hayoli joyida bo'lmaydi va qur'on tilovat qilayotganda ko'zi bilan qur'onga qaraydi tili bilan qur'onni tilovat qiladi lekin qalbi bilan tilovat qilmaydi qalbi boshqa joyda qalbi tadabbur qilmaydi qalbi qur'onga e'tibor bermaydi mana shu sababli qur'ondan bu odam foydalanmaydi hatto mana o'zbekchasini o'qiydi qur'onni tafsirini o'qiydi tarjimalarini o'qiydi o'zbekchaga tarjima bo'lgan tafsir bo'lgan mana bularni o'qiydi lekin shularni ham tili bilan o'qiydi ko'zi bilan qaraydi lekin qalbi bilan o'qimaydi agar qalb bilan o'qimaydigan bo'lsa qur'onni bu qur'on ta'sir qilmaydi Alloh taolo afala am ala Qur'onni tadabbur qilmaydilar yoki ularning qalblarida qulub, quluf bormi deydi ya'ni qalblari berkitib qo'yilgan ya'ni ma'siyat bilan gunohlar bilan qalblari berkitib qo'yilgan ya'ni qur'onda tadabbur qilishlik bu demak nima bilan bo'lar ekan? qalb bilan bo'ladi alloh taolo yana boshqa oyatda inna fi zalika la lahu aw wa huwa shahid. Albatta mana bu narsada ya'ni mana bu oyatlarda a zikro eslatma bor eslatma bor Allohni eslatadi oxiratni eslatadi o'limni eslatadi mana bu oyatlar kim uchun liman kana lahu qalbun uni qalbi bo'lgan odam ya ya'ni qalb kalp bilan qalbdan chiqib qalb bilan e'tibor berib qalb ko'zi bilan o'qigan odam uchun inna fi zalika la kana lahu qalbun aw wa huwa shahid yoki e'tibor berib turib bu qur'onga quloq soladigan bo'lsa quronga quloq tutadigan bo'lsa e'tibor berib qalbi bilan keyin mana shu qur'on unga nima bo'ladi eslatma bo'ladi bo'lmasa u qur'ondan ta'sirlanmaydi qur'onga e'tiborsizlik qilishlik bilan e'tibor bermaslik bilan qur'on tilovatiga e'tibor bermaslik bilan uni iymoni nima bo'ladi zaiflashadi va duolarga e'tibor bermaydi duolarni e'tiborsizlik bilan qiladi yoki shunga o'xshash yana ibodatlar va zikrlarni ma'nolari haqida tafakkur tadabbur qilmaydi zikrlar masalan ertalabki zikrlar kechki zikrlar mana musulmon qur'oni kitobida ko'pchilik o'qiydi va uni tarjimalari ham o'zbek tiliga bo'lgan tarjimalar ham yozib qo'yilgan yoki namozdan keyingi zikrlar yoki umumiy zikrlar mana bularni ma'nolari haqida tadavbur qilmaydi o'sha o'zbekchaga şey tarjima qilingan o'shani o'qib turib tadabbur qilishnikka harakat qilmaydi tafakkur qilishlikka harakat qilmaydi e'tiborsiz bu narsalarga e'tibor bermaydi farqi yo'q u qanday o'qiyapti nimani o'qiyapti bu o'qiyotgan duosi zikri nimani bildiradi ma'nosi qanday nimaga chaqiradi bu narsalarga e'tibor bermaydibalki bir xil malollangan malollantiruvchi yo'lda o'qiydi ya'ni doim e'tiborsiz o'qiveradi o'qiveradi bir xilda doim o'qishligi bir xilda ma'nolariga e'tibor qaratmaydi hafaza alayha mana bu agar uni asha duolarni doim agar aytib yuradigan bo'lsa zikrlarga doim e'tibor bergan bo'lsa an bi ad-du'a mu'ayyan mu'ayyan fi fi bihi sunna fa innahu la yufakkiru ma'ani hadha agar u sunnat keltirgan bir muayyan vaqtda muayyan duo bilan duo qilishlikka odatlangan bo'lsa u mana shu duoni ma'nolarida fikr yuritmaydi ya'ni sunnat keltirgan duolarni bir vaqtda qilinadigan duolarni agar qiladigan bo'lsa shuni qilishlikka odatlangan bo'lsayu lekin unda fikr qilmasa fikr yuritmasa mana bu odamni iymoni nimalikka dalolat qiladi zaif ekanligiga dalolat qiladi bu iymonini zaif ekanligini iymoni tushayotgan ekanligini iymoni zaiflashayotgan ekanligini bu alomatlaridan inson mana bunga e'tibor berib e'tibor berib o'zini isloh qilishlik kerak iymonini kuchaytirishlikka iymonini ko'paytirishlikka harakat qilishlik kerak an i abi hurayra roziyallohu anhu qol abu xurayra roziyallohu anhudan kelganki qol rasululloh sallallohu alayhi vasallam rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar ادعوا الله وانتم موقنون بالاجابه الله تعالى اجابات قلشنگه ایشانگن حالت دعا قلنگل الله تن و البت بو اوش دعا الله البت إجابات قلشنگه ایشانگل موقنون يعني ایشان ابتر دعا قلنگل و ان الله لا يستجيب دعاء من قلب غافل لاهن امام ترمزي بو حديثنا رواية bilinglarki bilib qo'yinglarki olloh va taolo e'tiborsiz g'aflatda bo'lgan qalb tomonidan qilingan duoni ijobat qilmaydi bu duoni qabul qilmaydi e'tiborsiz duo qilgan g'aflatda bo'lgan qalb bilan duo qilgan duo qilayotganda hayoli boshqa joyda ta alloh taolodan so'raydi qo'lini ko'tarib duo qiladi duo qiladi lekin hayoli boshqa joyda qalbi boshqa joyda qalbi g'aflatda qalbi telefonda qalbi tijoratida qalbi bozorda qalbi o'yinda va hokazo qalbi har xil joylarda alloh taologa duo qilyapti alloh taolodan so'rayapti lekin hayoli joyida emas qalbi joyida emas balki har xil hayollar bilan duo qiladi duosini ma'nosida tafakkur qilmaydi demak duoni ma'nosini bilib turib qalbdan chiqarib qalbidan e'tibor berib qilishlik duoni ijobat bo'lishlik sabablaridan endi e'tiborsizlik bilan duo qiladigan bo'lsa bu, bu duoni ijobat bo'lmaslik sabablaridan va bundan keyingisi zaif iymonni ko'rinishlaridan iymonni zaif ekanligiga ترتنس التكاسل عن الطاعات والعبادات وإضاعتها طاعت إبادة لردن دنگ سلي قلشنك طاعت عبادت إتبارسزي قلب دنگ سلي قلده و بو عبادت لرن طاعت لرن زائي برميد وإذا أداها فإنما هي حركات جوفاء لا روح فيها agar u ibodatlarni ado etadigan bo'lsa toatlarni ado etadigan bo'lsa lekin bu quruq harakatlar xolos uni ruhi bo'lmagan unda ruh yo'q insonda masalan ruh bo'lmasa inson insonlikdan chiqadi insonda hech qanaqangi bir ma'no qolmaydi agar uni ruh chiqib ketadigan bo'lsa u olamdan o'tadi vafot etadi Ruh chiqqandan keyin va o'sha e'tiborsiz qilingan dangasalik bilan qilingan zoyiq qilib turib bajarilgan ibodatlar ham quruq ruhsiz ya'ni jonsiz harakat bo'ladi. Va va azza jalla al-munafiqina bo'ladiazva Alloh taolo mana munofiqlarni o'zini so'zi bilan sifatladiki va va ila kusala an-nas la Alloha illa qalila Ular namozga agar turadigan bo'lsalar namoz o'qishlikka turishadigan bo'lsa dangasalik bilan turishadi namozga dangasalik qilishadi ertalab bondod namoziga u'g'at deydigan bo'lsangiz dangasalik qiladi kechqurun xuton namozini o'qib ol deydigan bo'lsangiz xutton namozga chaqiradigan bo'lsangiz dangasalik qiladi asr namozini o'qib olaylik desangiz asr namozini o'qishlikka dangasalik qiladi malollanadi e'tibor bermaydi yuroun insonlarga va dangasalik tan keyin insonlarga riyo qiladilar munofiqlarni sifat qarang insonlar uchun o'qiydi insonlar ko'rishligi uchun insonlar bilishligi uchun insonlar namoz o'qiyapti deb aytishligi uchun ya'ni insonlar uchun riyo uchun ular namoz o'qiydi dangasalik bilan agar odamlar ko'rmaydigan bo'lsa o'qimaydi chunki ular dangasa mana bu munofiqlarni sifati va alloh taoloni oz zikr qiladilar alloh taoloni oz eslaydilar ya'ni o'sha şey odamlarni ko'ziga ko'rinishlik uchun odamlar ha zikr qilyapti namoz o'qiyapti deb aytishligi uchun zikr qiladi boshqa vaqt alloh taoloni eslamaydi alloh taoloni zikr qilmaydi va buni ostiga yana yaxshilik mavsumlarini o'tib ketishligiga e'tibor bermaslik ham kiradi va ibodat vaqtlariga e'tibor bermaslik ham kiradi ya'ni dangasalikni ichiga mana bu narsalar ham kiradi ibodatlarni toatlarni zoyi qilishning ichiga mana bu narsalar ham kiradi yaxshilik mavsumlari bor masalan ramazon oyi yaxshilik mavsumi ehson qilinadigan oy ramazonda ro'za tutib ibodatlarni ko'paytirib foydalanib ajr mukofotga ega bo'lib olinadigan oy va undan boshqa muharram oyi ibodat qilinadigan oy va yana zulhijjani o'n kuni mana bu oylar mana bu kunlar ibodat mavsumlari yaxshilik mavsumlari ajr savobga ega bo'lolishlik vaqtlari bular. ya'ni tijoratchini moliga sezon kelib foydalanib qoladigan vaqti kelganidek insonga ham ibodatlarni qilib foydalanib qolishligi uchun alloh taolo bir qancha yaxshilik mavsumlarini ibodat mavsumlarini qilib qo'ygan insonlarga rahmat o'laroq alloh taoloning rahmatidan bu lekin mana bularga nima qilmaydi e'tibor bermay farqi yo'q ramazon keldimi kelmadimi unga farqi yo'q zulhijja oyi keldimi kelmadimi farqi yo'q muharram oyi keldimi kelmadimi unga farqi yo'q Wa hada yadulla ala adam shaxs bi tahsil al ajr. mana bu narsa mana shu shaxsni ajrni hosil qilishnikka e'tibor bermasligiga dalolat qiladi faqat hajja mana haj mavsumida ham hajga e'tibor bermaydi hajga qodir bo'lib turib hajni kechiktiradi hajga qodir puli bor imkoniyati bor yo'lga qodir bemalol borib kelsa bo'ladi falon pullik mashinani minib yuradi falon pullik uylarni o'sha sotib oladi uylarni dang'illama qilib quradi lekin hajga e'tibor bermaydi ya'ni ibodatga e'tibor bermaydi ibodatni nima qiladi kechiktiradi va g'azot o'tib ketadi u o'tirib o'tiraveradi g'azot mavsumi kelgan kurashlik mavsumi kelgan lekin bu o'tiraveradi e'tibor bermaydi qarang keyin jamoat namozidan ortda qoladi va juma namozidan ham ortda qoladi e'tibor bermaydi jamoat bilan o'qiyaptimi jamoatsiz o'qiyaptimi jumaga boryaptimi bormayaptimi unga farqi yo'q odamlarni ko'ziga odamlarga ko'rinishlik uchun jumaga chiqib qo'yishligi mumkin lekin qalbdan ichidan kelib chiqib bu narsalarni bajarmaydi mana bu nimaga dalolat qiladi bu dangasalikka dalolat qiladi alloh taolo saqlasin mana shu joyda to'xtaladigan bo'lsak inshaalloh mana bu, bu ibodatlardan toatlardan dangasalik haqida kelasi darsimizda yana inshaalloh o'rganamiz vallohu alava alam